Payshanba kuni yuzlab odamlar London ko'chalariga chiqib, shu kuni joriy etilgan yangi karantin choralaridan noroziligini bildirdi. Chiqishlar politsiya bilan to'qnashuvlarga aylanib ketib, 100 dan ortiq odam hibsga olindi. Mamlakatda 1 million 120 ming kishida koronavirus aniqlanib, vafot etganlar soni 50 mingga yaqinlashgan. Shunga qaramay, bosh vazir Boris Jonson vaziyatni qo'lga olishga 4 hafta yetarli ekani, Rojdestvogacha hammasi o'rniga tushishini aytmoqda. Ispaniyada ham zararlanganlar soni ortmoqda. Shifokorlar yangi bemorlarga yordam ko'rsatishga ulgurishmayapti. Barselonadagi Delmar shifoxonasining intensiv terapiya bo'limi deyarli to'lgan. Agar voqealar rivoji o'zgarmasa, rahbariyat COVID-19 bilan bog'liq bo'lmagan muolajalar va operatsiyalarni ortga surishni inkor etmayapti. Epidemiya boshdan beri mamlakatda 38 mingdan ortiq odam virus qurboni bo'ldi. 1 million 200 ming kishi virus yuqtirib oldi.